assalomu alaykum fazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun oddiy va ozgina masalliqlardan juda ham mazali suyuq taom tayyorlaymiz kanalimdagi eng mazali taomlardan biri bo'ldi desam ham bo'ladi demak qozonga yarim cho'mich yog' quyamiz yog' yaxshilab qiziganidan so'ng to'g'ralgan tovuq go'shti solamiz tuz va murt sepib baland olovda go'shtni qizartirib qovuramiz go'shtni qovurayotganda suvini chiqarib yubormasdan ya'ni baland olovda qovurish kerak ekan buni bir necha bor sinab ko'rdim shunda ovqatga suv quyganda go'shtni bari mazasi suvi ya'ni seli ovqatga chiqib yana ham mazali bo'ladi ovqatimiz endi esa to'g'ralgan piyoz solamiz piyozni ham baland olovda tillarang bo'lgunicha qovuramiz albatta bunga ham ozroq tuz va murt sepib olsak yana ham yaxshi qovuriladi mana olovimiz salgina pastlatamiz qirg'ichdan chiqarilgan sabzi solamiz men bitta katta sabzini qirg'ichdan chiqarib soldim buni ham yaxshilab qovurib oldik bir osh qoshiq tomat pastasi solib yana yaxshilab aralashtirib qovuramiz endi bir osh oş qoshiq to'la un solamiz yaxshilab aralashtiramiz un solgandan so'ng ko'p qovurmasligimiz kerak tagiga olib ketadi endi 1,5 litr oddiy sovuq suv quyamiz suv qaynab chiqishiga yaqin makaron solamiz men mayda makarondan soldim yarim stakan solsak bo'ladi sababi ovqat pishgach makaronlari ishib ko'payib ketadi katta stakanda yarim stakan soldim tuz ekan bo'lsa yana ozroq tuz sepib makaronlari pishgunicha 10-15 minut qaynatamiz ovqatni qaynatishda ham baland olovda qaynatishni tavsiya qilaman shunda yana ham mazali ovqat bo'ladi mana makaronlar anchagina pishib qoldi endi 2-3 tish maydalangan чеснок ya'ni sarimsoq solib yana 1-2 minut qaynatamiz so'ng dasturxonga tortishimiz mumkin mana taomimiz tayyor bo'ldi smetana yoki qati bilan ichishni tavsiya qilaman ko'rib turganinglardek o'zi judayam oddiy ozgina masalliqdan tayyorlanadi lekin mazasi judayam zo'r bo'ladi uydagi hamma judayam sevib iste'mol qiladi o'zim bir necha bor tayyorladim sizlar ham tayyorlab ko'ringlar asosiy qoidalarga rioya qilib tayyorlasanglar sizlarda ham albatta o'xshab chiqadi yoqimli ishtaha keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar